Bismillahirrahmanirrahim. As Salamu alaykum, hörmətli izləyənlər. Həftəlik mühüm xəbərlər proqramımıza görələşənə qarşılamız Məhəmməd Abdullah Yelhon. Qadirli izləyənlərimiz, bu gün 2023-cü ilin 24-cü dekabr yüksənbə, hər yüksənbə günü atdığanda bir həftə cəriyeyində buub ötən məlumatımız Şərq Türkiyəstanğa adaqıdır olsun və ya ki dünya gün tertibindəki ən mühüm xəbərləri qısqa analiz qan şəkildə huzurunu asınıb gəliyətdimiz. Qıdındaqda bu həftədəki ən mühüm xəbərlərsə məvzulara göz yürütdüb ötəyini. xitoy Sharq turkistonda qurgan ishchilar uyushmasi 39 mingga yetgan shejinbin qo'rchoq amaldor shukrat Sakirni alohida vakil qilib evet, mavzuli va shundola xitoy nazorati tor bosh aloqador bir qism diylolarni oshkorqildi xitoy Sharq turkistonga 19 o'n to'qqiz mavzuli gruppisi bo'ldi. va Xitay Şərq Türkiyəstanda paxtib səudə mərkəzi qurdi. Xalqara keçirilən təşkilatı İsrailə məhbusi tutqun qalan Fələstin xalqını quyub verişi kərak. Özü də xəbər məsuldur. Şundaqla Xitay Rusiya-Xitay münasibətini təraqqi qaldırış stratejiik təllaş. Türkiyədə varlıqca amillərdə Şərq Türkiyəstan üçün дуа қылыш жолы қойылды маусулы хабарларымыз болды ондақта бірінші хабардан баштап осы орынларға ұсынып қытай шарқы түркістанды құрған ішчілар ұйышымызы 39 маңғы етті қадырлы көрім адырмыз әлуәтті қытай тәжауыз келірінің бәтінімізді бұлып мұмық шиқын қиылладым бұян қанчылыған төкіл атын ұрғын төлетілі қытайның мәжбүрі әмгек мәсісті eyibləfə də cəza verildi. Bu xəbər əlbəttə məcburi amme yekməsi, xalqımızın Xitayın qında qul qılıb atqanlığı haqqında nəhayət muhim məlumatlar ilə təminləd digan bir xəbər bu. E, bu şu atılmış Şinjan kəssi verildi bu xəbər 16 dekabr. Bu xəbərdə atılmış Uyğur Mübaril Xalq Hökuməti Axbarat İxnanəsi Şinjanın işçi xidmətçilərinin hüquq mənfəətini qafodatlandurış xidməti əhval-namədə axbərat ah, elan qilish yığını chaqirib e, e, bu yerdə yığında Xitoy rejimi Sharq Turkistonda asosiy qatlam ishchilar uyushmasi tashkilatidan 39000 na qurg'onligini, rayonlik 103000 o'g'rini qapliganligini bu e, uyushmalariningki. Shundaqla e, ishchilar uyushmasining a'zosining 4 million 350 mingdan oshganligi білдірілген бұл Ашу ақпарат елан қылы елан қылған бір салық мәлумат. Баянатты бұйыл жәмі 1115 мейдан қытым түрлік тәкліп қылыш пағалеті өткізіліп, езі ішілемшілер мұлазымат сүпісі құрылып, 13 мұндың артық іші орны білен тәмілдің келдеке э, ілгірі сүрілді. Аталмыш ұйғырапты мұралық баш ішчіла э, партия көріпісің әзасы қорычақ мұавын рәйіс,

sanıxsız türlük oşu hər xil işçi amğa küçədəyimiz birdən uh, başqa işçi amğa um, küçünə sırtı qorlaşdırış işçi aldı xidmət qorlaşdırış degəndə hər xil bahonalar bilan Xitay karxandırını zavodlarını um, uh, Şərq Türküstanı mı Türkümləb apkilib bu yerdə məcburi amğa qılıwatxanlığı xalqını yaşdırırmızdı və onu azdəb yen nurgun yaşdırırmızdı xitoy o'lkalariga surgun qilib u yerda minglag'an millionlag'an xalqimizni u uyadi iyg'ir emgaklarga siylayotganlii nurg'un xalqaraliq axborotlarda kun tartibiga kelayotgan bir masala bu albatta 39 to'qqiz ming uyushma degan gap albatta buning asa nurg'un'an shirkatlarning xitoy zavodlarida zavodlarni b degangap ham nurg'un ishchilarniki buni e'lon qilgini bo'lsa e'lon qilmag'ina qanchilik deb insanlar albatta uyg'u soldi bu qani ko'rsatib urdan bir uhur hamda albatta yana e, bir habrimizga kelsak shiiin qo'rchoq amaldor shukrat sakirni alohida vakil qilib avadi albatta biz kundalik qabrimizda tafsiliy holatda sunduq bu tajovuzchilar vatanimizda e, nur nurg'un har xil o'mak u bu narsalarni kelib bugunmshu xalqaro vaziyatdi sharq turkistonniki ishchida xitoy taoceibn sanab tugatgucsiz jinoyatlari kunda xitoyni yuziga urilib tug'ashqa buni yepish uchun o'zini oqlash uchun put ko'gan tuida xitoy har xil qiliqlarni qilyapti hozirgacha nurg'un o'maklarni o o'zigadavlatlarniki va sirtqa chiqib nurg'un odamlarni sirtqa chiqib chat al davlatlarda ta'dir tashviqat qildi xitoyni oqlash uchun bu bushuni jumlasidan bu qitim kuveytningki bu o'n sakkizinchi dekabr berilgan bir xabar bu shu kueytniki hamda hozir sabiq o vafot bo'lgan kuveytning kueytning amiriniki atrofdagi nurg'un davlatlar boshqa davlatlarda ta'ziya bildirish marosimiga xitoy bu fursatnama Nihayeti bir oltindak kelgan deb bu sobiq amaldor qo'rchoq amaldor shukrazakirni o'ziga vakil qilib avatib ya'ni ko'rinishda xitoy tajovuzchilariniki bugungidek xitoyga besin bo'lyotgan uyg'urlarga zulm bo'lyapti degan bir paytda bu bir uyg'urni avatib buda uyg'urlarga yuz berayotganligi uyg'urlarga amal berayotganligi o'zini alod vakil qilganligini islom dunyosiga arab dunyosiga buni bildirib bu yerda to'plondan to'g'ach o'g'irlash uchun xitoy xitoydaa shi bunibu shuhrat zakirni buyoga demak bu xitoynin yiligarligini xitoydan qonchilik kiygan bu bichora shuhrat zokir degan bu bushu xo'jayini sh yo'l yo'ruqsiz uninki talimotidan bir eg'iz ortiq u yoq bu yoq qilaonmaydian afsuski dunyoni urg'ulagan kishilar bilmaydidi man qaraba xuddi budtelam kelib bu yerda bu orqali ham musulmonlarni islom dunyosiniki ko'zini bo'yamoqchi bularni bir qaymuqtirmoqchi bo'ldi deymiz xo'sh endi bir xabarimizga kelsak xitoy nazorati to'r bosh qurishga aloqador bir qism dilolarni oshkoridi bu xitoy tajovuzchilaridan kimshu har xil to'kmatlar bilan yillardan buyon hattoki bu yaqinqi yillarnin sirtidami biz shu jamiyat bo'sh deyotgan ya'ni jamiyat hozirgidak chingmas deyotgan vaqtlardami xitoy har doim har xil nomlar bilan shu tolashdiei boradi yuz kunlik qirq kunlik o'ttiz kunlik ellik kunlik degandek shuning jumlasidan shuncha bola qattiq besin bilan boshqarayotgan bir paytda e, bu yerda yana tordi qonunga xilab ishlarni qildi digan bahonalar bilan iyg'ir jazolashni davomlashtirib bu organlari talmishatalmish qonunga xilab jinoyatlar nomida bir qator e, bir birtaraf qilingan sakkiz tipik diylovni e'lon qildida ya'ni bu bir o'rnak shaklda berilgan d e'lon qilgan buni din biz oqisdiki narsalarni tahmin qila olmaymiz ham Xitay gündəlik-kesin oyatın dekabrıdakı xəbəri. Xitay Jihə orqalları bu qədəm naqbaslı bir şəhər ticariyyəyində Ürümçi şəhəri, Nilqınahisi, Qaçqarı şəhəri, Poşqan nahisi, Kucha şəhəri qətərliyi şəhər və nahilərdə kompüter fəcür sistemə sığbəsilib giriş qanunsuz düzgünləşdiyi ilə təminləşdiyi olsa, apditelədikə yüçtən faydalanıb yumşaq detallə kiləşmə düzüşdiyi olsa, bu qurların şəxsi fəcürə qanunsuz eləşdiyi söz qətərli qərəkətlərini cinayət hesab öçüb etiraf qalanıq. ularnin bir qismig'a majburlash tadbiri qo'llanganligini bir qismigi ma'muriy jioatni to'xtatib qo'yish jazosi berilganligini e'lon qilgan ammo atalmish to'rbo'shliqni soptiqini qo'glash nomidiki bu harakat jarayonida jazolangan kishilarni na ismi na kimniki qanchalik kesilganligi qatori tafsilotlar hech bir yo'q chunki bu tipik shaklda e'lon qilingan bir shundaqmi e, müşlində, shundoq turdiki io bo'yicha biz jinoyatchilaryo o'ylab boqayli

qounbekirish uni qilish buni qilish degandek yumshoq detal kelishimni ab uch oshi darajasi nurg'un tuzishde uchqunan ylaa shu darajada nur'um asosliyo bu darajada qamal qilib yo'tgan xalqni tinolmaydigan darajada boshqa chaytannin hech bir a e, nimalarni ishlatmaydi xalqimiz a shunda turib bularni bunda jazdi dedi yana yuchiqqib qoldi yana buningdan keyin jazo olmoqchi ilmoqchimiz deyati de. ya'ni bu qadar numissizlarcha dunyoda o'z e, xalqiga sharq turkiston emas o'z xalqiga chaklayotgan bu chat aldiki nurg'un ijtimoiy fkor vositalari a orqaliq xitoy o'zining tashviqotini numissizlarcha chat alda uniki choparmanlarni hammasi chat al abdetallarn ishlatib turib xitoyning tashviqotini qildi ammo u Übütü taldirim mail, Twitter posun mail, e, Facebook posun mail, WhatsApp posun. Şark Turkistan halkı gibi, özne halkıymış çeklenken. Dünyada bunun da 800 milye, bunun da ne olmasın rejim, bir diktatör tüzüm bulmasın dünyada. Hoş iyi anı bersekleride. Hatta Şark Turkistan'ga 19 kötü şkrobse orulmuştur de. Kötü şkrobse diye neden bekler yani bu paylaşıclar krobsiye, dişek bekler ki araşlıyoruz. biz kun qabrimizd poylaqchilarga vazifa topshirganlik haqida mavzu bilan badiqbiz demak ya'ni shuncha vola qattiq besim har yerga kamera o'rnatib, butun yani xuddi bir birini tingshaydigan darajada xalqni bu qadar qattiq boshqaryotgani xitoy rejimi yana bu qatim yig'inachi bu qatim 19 mushu Töyüdü növetli kötüş gruplarının uğurluş hizmeti hakkında ulanı kanda uğurlaştırmış Uyghur atılmış Uyghur Abdi Nuray'lı hizmeti yığını da bu kıtım açılgan. Yani 19 kötüş grupsini yani. Bu ne? Şarkı Türkistan'ın bütün herkaisi vilayet şehri yazılığa yığını açılgan. Bu yığında e, ürümçi, bu 19 kötüş grupsi, Ürümçe, Gülce, Tarbağatay, Altay, Börtala, Karmay, Katarlık, 6 vilayet, oblas, şehir ve onun karşı 41 nahiye, şehir, rayon, 3 terakiyat rayonunda daimlik küzetçilik kıldı iken. Paylaşçılık kıldı, casusluk kıldı bunlar, Ondan başka 6 vilayet, oblas, şehirde asasi katlam teşkilatları kuruluşunu, mahsus kültüşünü, mas kademde işe aşırıp, 6 vilayet, oblas, şehirlik, intizam teşkilatı komitesi, reviziye komitesi, parti komitesi teşkilat bölümünün derece, derece o'stirib ko'z tiganda ham xalqni ko'ztudi ham uyoqqa o'rinlashtiigan butun o'ziniki ma shu ishqi selayotgan mayli kompartiya a'zolar bo'lsin g'olilar bo'lsin butun xizmatchilari hammasini qatlam muqatlam holatda ko'z tish bularnimish bula. degan shaklda ya'ni bu darajada besim bu darajada rezillik, diktatorlik mushundoq ishiga kirishib ketgan darajadagi bir sestemani bir shundaq mavjud holatniki bu qadar besimni bu yetmayyotgandek buni teximbak kuchaytirishni bir signalibode shundaq qilishni bd yi'inichi nima deydi bu yig'inda bu yigidim deb tursa mshu butunlay har qatlama qatlam kirib atalmish junhon millati o'rtoq kavdisi emini mustahkamlash bu o'n to'qqiz guruhini vazifasi atalmish terrorlikqa qarshi turish mumlini qo'g'dash qara ayi bir inson narimiz bir xil bo'lib ketamiz Ha? ipak ku'li ixtisad balbigi yadroi roni qurilishini ilgari surib zo'r xavf xatarnin oldine elish deb <laughs> vaif voy allohim yo rabim

verilməgəlikini bildirdiyən bir xəbər. Tıxınbək xalqaranın uyğunlaşması kerak bolan bir xəbər buam dey. Paxtikilik kəşfi əlbəttə bizimki məlum bolanda, kıyətimizni çıxıvətqan hesabsız bu çıxı paylıq, Şərq Türkistan xalqını məcburi əmgəkməsizdə ən qatdıq işiltivətqan məsələlərinkə sahələrinə bir bu. Dövlət tərizlik bu qədə məşəhətdənki, dövlət tərizlik paxtiyib sordu mərkəzindən Şərq Türkistanda qurışı həm Şərq Türkistan xalqına qarşı dilədilən məcburi amğəhlikdən bundan iki təxmini küçüldü xalqıdan tirək birliyi bildirildi. Tağartaq tordu bu xəbər 18 dekabrdakı xəbər ürümçülük xalqara yığıncoğğazı mərkəzdə atadmış Uyğur Abdurrahim xalq hüquq mütetəssib çıxış qurdu. Televiziya ətadına Çoğğar məmləkatlik təminat sədri həmkarlıq başı kooperativ və birlik təsis qılınan dövlətlərlik paxta paxtiyev sordu mərkəzin yupıq etmə mərasimi ürümçüdə keçirildi. bu o'tkazilib bu yorda axborotoy axborot vositalarida e, savdo markazi ta'si qilingandan keyin kevaz terishdin kiyim kechak ishlab chiqarish bo'lgan manbani surishtirish sistemasi qurilishi ustinda izi paxta paxta yeb supti dongliq mark etirof qilish sistemasi o e, paxta paxta yeb ishlab chiqarish pishiqlash obort qilish iste'mol qatorli aai ravonlashtirib e, rayonda paxta va to'qimchilik kiyim kechak kasbitoi qurilishini zanjirsimon yani, terishdan tatib to markali kiyimlargicha hammasi birinin qo'lidan biriga o'tib shaklda shunday bir birisiga tutishib ketgan shaklda kasblashgan bir rayon qurdi hallaqanay va buni to chatalgichi qirhqich bo'lgan ishlarni hammasi qildi halqan bu yerda yupuq esh yig'ind so'z qilgan qo'rchoq amaldor arkndi u so'zida shinjonni davlatnin a'lo supatlik paxta paxta yeb ishlab chiqarish basi va to'qimachilik kiyim kechak eksport baasi qilib qurib chiqimiz deb san buni demasanmi yillardan buyon shundoy bo'lyotadiki kechkun bizni sharq turkistonimizdan biznin vatanimizdan chiqayotgan ham u supti ang esl dunyodagix va bu masala majburiy amgaki chetilib qolganligi uchun nurg'un davlatlar dunyoda sharq turkistonda paxta oma e'lon qilgan shirkatlar bor uni bilmiz Bu biz shu ta'minlash zanjirida sharq turkistonda chiqayotgan paxtaniki butun dunyoniki paxta bilan ta'minlash zanjirini yigirma prsentga ko'pragini sharq turkistonniki paxta p bu majburiy amgasilish jinoyati xalqaro jamiyatda kun tartibi kalganligi uchun yuqori degandek ba'zi shirkatlar amirika bir qancha davlatlar ham bu sharq so, turkistonda chiqqan paxtani ishlatmaydi hal e'lon qilgan o'z vaqtidanv bu so, xitoyniki bu paxta davlatdardagi paxta yeb savdo markazi sharq turkistonda qurishi demak yana oldimizdagi kunlarda yana vatinimizda mushu sahaga aloqador yuqorida so'dlab o'tilgan xilma xil sohalarda ishia majburiy amgakka selindi'an xalqimizda beradi deb bu o'tirib dade Xo'sh, yana bir xabarimizga kelsak xalqaro kechirim tashkiloti isroilni maxfiy tutqun qilgan Falastin xalqini qo'yib berishi kerak degan shaklda bir chaqiriq kıldı değil. Elbette Palestin, e, İsrail'e uğruşu hem bizge malum. Gündülük haberlerimizin bir vatımız, bütün dünyadaki halkımız körüp durduğu bir yerdeki paci alanı yettiğince ökte birden bu yöntem hazır geçe tohtavsız halette devam kılıyordu İsrail yani ki intayın ve şilaçı çok küçük demesinden öldürüşü bir yerde hazır 20 milyon köp kişi öldürülüp oldu. Bu dergide vekşi. Bunu söyledip öldürüş u ko'rinishdargi qarig'an vaqtida insonnin yuriki puchlanmaydigan e, bir inson bo'lmis kerakan u darajada vakshiam har qanday nurg'un mush urush portlagandan buyon hattoki bu vakshiylikka chidamay g'aribniki nurg'un xristian yavudiylar musulmon bo'lib ketgan insonlarni soni ijtimoiy voslar ko'ryapmiz ya'ni o'zlariniki har qaysi g'arb davlatlarda nurg'un namoyishlar bo'lyaptidi o'zlarini hokimiyatiniki isroilni qo'lliaa -ka qarshi bu vakshiylik bu nomussizlikka qarshi e, nurg'un namoyishlar bo'lyotdidi nurg'un ishlar chaqiriqlar bo'lyotidi amma isroila o'ziniki bilgini qilib e, bu jinoyatini e, davomlashtiryotidi ammo lekin bu hisob hargiz hargis e, bekadin bekar katmaydi ishiiiz cho'qim hisob berdi buningga iri qorashuiaga xalqaro kechirim tashkiloti isroilni hohlagancha tutqun qilish sabab bilan nurg'ulloxon sanoqsiz g'azzi xalqini tutqun qilib qilgan bu xalqlarni butunlay shartsiz qo'yib berishi kerak inson qilbbidan chiqqan bu jinoyatlarni to'xtatish kerak deb bir chaqiriq e'lon qildi fransiya xalqaro radiosidan xabarda berildi bu xabar xalqaro kechirim tashkilotinimasullaridan biri bo'lgan hiba mo'rayev yigirmanchi dekabr kundagi e, bayonotida israil qo'lga olgan kishilarning hammasini cho'qum qo'yib berilishi kerakligini g'azidagi falastinliklarga qilingan xo'rlash jinoyati haqida mustaqil tekshirishni zarurligini ta'kidlagan sayhanba kuni isroilya harbiy tutib turish markazida qazo qilgan palestinliklarning o'limini tekshirganligini isroilya taraf e'lon qilgan ammo tutilganlarning soni yoki o'lish sababini hatto o'lganlarni boligini e'lon qilgan uni e'lon qilmagan arqidinlam bu xalqaro kairm tashkilotidan bu chaqiriq keldi isroily armiyasi oldin qayda tutqun qilgan yuzlagan palastinliknig xalq yalang'ochlangan ko'rinishni ko'rdi dunyo ko'rdi u ko'rinishlarni butunlay xalqninki

ularni ko'pinchisini odatiki puhralar ekanligi ham oshkorlanyati e, u ko'rinish agarda shu yalanhunaqa ko'rinish bo'lsa yaxshi bo'ldi xalqaro e, kahirum tashkiloti charshanba kuni isroilyani borliq tutqunlarini darhol shartsiz qo'yib berishga chaqirib puhralarni tutqun qilishni urush jinoyati tashkil qilanligini ta'kidladi albatta qilayotgan barliq bu jinoyatlar urush jinoyat boshdan ti sudlab keldi butun buzluq tashkilotlar bunu söyləyətdilər amma Avstraliya bunun ağlığını yox. Əlbəttə, hazırgəncə 20 mindən çox qazız xalqı öldürüldü. 50 mindən artıq adam yarlandı. Öldürülənlərin köpüncəsi kiçik bacıqlar, ayollar, oylapaqaydı. Bu dərəcədə vəhşilik e, davam edib. Və öldürülənlər 20 min deyə elan qılınanla xarabilik astı nəçə 10 min e, insanın cəsti. Daha çöp öt uyada, onu çıxarğan bir insan yox.

buni seyotgan vaqti desak bo'ldi bunik rossiya xitoy munosib taraqqiy strategiik tanlash g'arb amerika butun g'arb yevropa ittifoqi hammasi shu ukraina rossiya urushda rossiya tarafda turmaysan deb kelgan agar buni turib chuqur deb lekin bu qolsangbold buni o'ziniki maskasini selayotgan vaqti bo'a bu xitoyni rossiya xalqinin shiinn xitoyni ziyorat qilayotgan rossiya bosh ministri mixail mishustin bilan bejongda ko'rishib bu yerdagi ko'rishdi qilgan so'zida xitoyni rossiya xalqini o'zi tanlogan taraqqiy qilish yo'lida minishni qo'llaydia xitoyni buni askari va deydiki xitoy rossiya munosabatlarini davomlashtirish va taraqqiy qildirish ikki davlat xalqlarni asosliq tallaşı hesaplandı dedi. Xi bu yıldan 5 buyan. Vladimir Putin bilen iki e, kıtım görüşkenlikini askerdi görüşte. İşki hükümetler ara kanun çıkış organları, siyasi partiyeler ve yerlik hükümetler seviyesi yığıllarının uyuşturulukalıkını bunun neticesi de hareketken hemkarlıklarından terakki kıldırılıkalıkını hem bildirdi. Xi Jinping Rusya Xitay'dan 2023 yılı için nişan kılığın 200 milyar dolarlık soğudu umumi sonumasına 11 ay diye Biz bir yıl pilallıgan tuk, 11 ay demiş o pilallıgan nişanımızı yitip bulduk. De bunu askerde, bunu iktisadi hemkarlıklarına yoşurun küçüğüne bu bizge ispatla bir de de bunu tekitledi ee, ve bu şu Amerika bilen ki o stratejilik e, rekabet ve rayon karakterlik yirikçilik küçüğü atkan bir mezgilde bu şu Hıhtay'ın Ukrayna urush sababidan o'xshash e, maydonga ega rossiya bilan hamkorlikini kuchaytishi navbatda hali uzundanbuon albatta xitoyni rossiyaga yiqillishi e, bu g'arbni yevropa ittifoqinini diqqatini qo'zg'ab kelyotgan andishiga soayotgan bir maslai bu teiba e, albatta e, yuqorida deganimdek moskvani qo'llamaslik haqida de, gap to'simi hatto musha yana bir xabarimizda chiqqan shu bundan keyingi sovda xitoyni hatto rossiya va xitoy harbiy shu o'tgan hafta ichida ko'rishib bu yerda nurg'un masillausa masalan shu ikki xil shaklda ishlatgi bo'lgan ham normal xalq ishlatadigan s ma uchqu degandek ma nurg'uн bu keyingi rossiyaga sotadigan molni ko'ayti xitoynii rossiyada nurg'un tabiiy gaz neft bu narsalarni ko'plab elib xitoyga rossiyaga xitoy taraf ya'ni milliardlarcha pul bilan rossiyani ta'minlaydigandemak yiqilishvodi kundan kunga buni albatta oldimiz kuladi ko'ramiz bunikein natijasini xo'sh yani bir xabarimizga kelsak Türkiye'de barlıq camilerde Şarkı Türkistan için dua kılış yolu kuyul diye. Kadirli görmelerimiz e, bu e, Peyşembe günü. Türkiye Cumhuriyeti Perizintlik'e karşılık bulan Türkiye Diyanet İşleri, yani Dini işler Başkarması, bütün Türkiye'deki 81 vilayetteki barlıq camilerde, barliq masjid jaomalarga muftiyliqlarga yo'l yo'ruq tushirib e, har juma kuni bundn keyin har juma kuni juma xutbisidan keyin ikkinchi xutbidan keyin o'qildigan turkcha duoni ichiga shu e, qarab qis shu biz tafsiliy holatda albatta shu albatta turkiyadaki sharq e, turkiston so'zini iniq eytib turib tilg'a ep turib g'azia g'aziga quddusga duo qilish bilan birga qilishni buyruq tushirdi va ikkinchi bir ta'limat ikkinchi bir buyruqkagicha buni davom qildi bildirildi albatta biz juma kuniya'ni payshanba kuni bu buyruq e'lon qilindi biz juma kuni turkiyadagi har qaysi masjidlarda namoz o'qigan jamilarda o'qigan qarindashlarimiz buni iniq imomninki og'zidin ana shu buyruqda qandoq tilg'aingan bo'lsa aynan shu bo'yicha sharq turkiston ismi iniq tilg'a ilinib turib duo qilindi bu albattamuhim bir qadam turkiyada qilinmdbundan burun qilindi albatta yani. biz turkiyada yashayapimiz har xil faoliyatlarda hukumat uni diun deymasin nurg'un chong chon faoliyatlarda ramazonlarda yig'ilishlarda har xil faoliatlarda mazlum dunyodagi mazlumlarga qilingan duoning ichida ko'pincha vaqtda sharq turkiston tilga elintim. ancha muncha ba'zida tilga ilinmay umumiy shaklda o'tib ketib qolib qolsimi ko'pincha alat qilinadi. ammo buningi ahamiyati nima ya'ni davlatning bir rasmiy organ tomonidan buyruq berilib turib bunidekin ikkinchi ham qutidah qarab qoyayli oxirgiha yqurdik duolar hammasi qilib qilii g'azza qudus g'azza va sharq turkiston bo'lish bilan birga butun mazlum tuproqlaraki musulmonlarga yordam bergin ularga nusrat g'albi ado qilgin ularga deb duoni iniq shaklda kirgizilishi bu ajoyib muhim bir qadam albatta bu albattayan turkiyada sakson to'qqiz ming sakkiz yuz o'n yetti rasmiy jam sakson to'qqiz ming bir kunda juma kuni millionlarcha kishiga o'xshash vaqtda sharq turkistondagi zulmni asl tishi u musulmonlarga unda xitob qilinishi hammasining qo'li allohga ko'tarilgan bir paytda bularni til'a ilinishi hai normal bir qadammas bu albatta xitoy tajovuzchilardai yani har fursatda turkiyada bizning maslimiznini tilga ilinmasligi so'zlanmasligi uchun butun kuchi bilan tirishib tadir tashviqot ilib beryotgan xitoy ultra olmay qaldığı xəbərini aldım. Çünki hər həftə müsəlmanlarınki Allahqa ən yaxın boğan, fəylərdə, minutlarda, dua ən icabət bulduğu minutlarda birli vaxtda bütün Türkiyənin 81 vilayətində milyonlarla kişisi Şərq Türkiystanını bir əsl tutdamdı bu. Dua qol götürülən məskildi. Allah subhanahu wa taala-dan ana şu müminlərin, sansız şu müminlərin içində Yani Rabbim kulunu duaya götürüp dua kılsa hiçbir şekilde duasını red kılmayacağın aşındak salih bir e, bendelerinin bir ayısının duasına odur hep kılışını. Ve şu müminlerin duasına bereket edin. E, Bizden ve başka bütün mezlum tıfrakla şey Kudüs'te olsun ve başka dünyanın arkası yerlerdeki Müslümanların üstündeki bu eğer külbetlerinin kötülük gidişini Müslümanlığa bizlere Rabbimizin yardım bir işin ümit kılımız. Elbette bu intayın mühim bir kadem. Allah subhanahu wa ta'ala hayırlık işlağa vesile kılsın Allah ömür bense ayet-i kek gündülük haberimizde, hep de ahirde, hep haberimizde görüşürüz. Aman bu gayetler. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ta'ala ve berekatuhu.